Ha, bu rostdan ham Jo'xaning to'yi, ya'ni mening to'yim. Albatta bugungi videoda to'ygacha bo'lgan voqealarni ko'rib olishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring va kanalga obuna bo'ling. Qani unda videoga o'tamiz. Oy, kimga qarayapsan? A, mana qarab turibman, iye. Oy, menga qara. Men jurnalistman-ku, men. Ey, uzr, uzr, hayajonlanib ketdim. Mana endi sizga qaradim. Va nihoyat hamma kutgan keldi. Ya'ni Jo'xa uylanmoqda. Ha ha, siz to'g'ri eshitdingiz. Agarda siz noto'g'ri eshitgan bo'lsangiz, demak siz hali kanalga obuna bo'lmagansiz. Hoziroq shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hozir esa buni Jo'xani o'zidan so'raymiz. Qani, let's go. Mana hozir biz Jo'xadan jonli intervyu olamiz. Yehe, nima bo'lyapti bu yerda? Sizga bir ikkita savollarimiz bor. Ну, undan oldin mani ham bitta savolim bor. Hozir qaysi birlaringga javob beray? Farqi yo'q, любой bittamizga javob bering. Xullas, savollarni boshlaymiz. Jo'xa, siz rostdan ham uylanyapsizmi? Ha, menimcha shunaqa. Kim aytdi sizlarga buni? Janob mer aytdi. Ha, janob mer aytdi? Ha, xuddi shunaqa. Men ham savol beray. Ha, mayli, mayli, savol bering. Siz rostdan ham Jo'xamisiz? Yo'q, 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 man Jo'xa emasman. Man Jo'xa bo'lmaganim uchun hozir sizlarga intervyu bermayman, ketdim man. Va Jo'xa qochib ketdilar. Biz hozir yana intervyu olishga harakat qilamiz. Qani unda jamoa ketdik, ortidan boramiz. Ha, Jo'xa, qayerga ketyapsan? Sizni yoningizga ketyapman. Nima ishing bor meni yonimda? Ha, gapim bor edi sizga. Ha, mayli, bor, bor unda. Aha, bo'pti. E, стоп. Axir siz shu yerdasiz-ku, nima qilaman borib? Ha, nima gap, nima gap? Короче, siz hammaga aytdingizmi, Jo'xan to'yi bo'lyapti deb? Ha, nima qilibdi? E, qanaqa to'y? Hali kelin yo'q-u. Qayerdan to'y boshlab qo'ydingiz o'zizcha? Kelin topamiz, problema emas. Qayerdan topasiz? Topamiz-da, короче, menda rejalar bor. Janoblar, hali kelin noaniq ekan. Borlaring uzoqda o'ynash, bu yerda video qilishma. Ketdik unda, bo'lmasa yuring gaplashib olaylik. Ha, yur unda meni xonamga. Janob mer, qanaqa kelin haqida gapirdingiz? Bitta чётко oila bor, juda ham ajoyib. Uchta qizi bor, uchta qizdan bittasini tanlab olasan. Qana, man tanimasam ularni qanday tanlashim mumkin? Ishonaver, hammasi zo'r. Farqi yo'q, qachon boramiz unda? Sen borib uydagi narsalarni yig'ishtirib kelasanmi yo shunday borasanmi? Shunday boraveraman, to'xtang, ketdik bo'lmasa, qayoqqa u? Ortimda yursang ko'rasan. Mayli, faqat yugurmang, iltimos, sekinroq yuring. Xo'p, xo'p, sen tezroq yur iloji boricha. Man tez yuribman-ku, sekinroq yuring, gaplashib boramiz. Nima deymiz u yoqqa borib? Kuyov bola nima ish qiladi desa nima dey? Albatta, YouTuber deysizda, YouTube'da kanalim bor u. Ha, to'g'ri, to'g'ri, YouTuber deymiz unda. Aha, shunaqa deymiz. Boshqa nima ham derdingiz? Qanaqadir g'alati narsalar gapirib